tushmanglar albatta oliy bo'lasizlar agar mo'min bo'lsalaringiz mo'min kishini qimmati o'ta baland bo'lar ekan onamiz oisha roziyallohu anhudan bir ish bor bir gap bor onamiz uylarida parda ortida dars berar ekanlar bu kishini ziyoratlari kelib savol javob qilishardi shunda abu hurayra roziyallohu anhuni kirgani haqida aytishdi abu hurayrani taniysizlar ashobi ikromni eng yuqori joytida turgan olim sahobiy va eng ko'p hadis rivoyat qilgan kishi ey abu hurayra sen gapni qarangda bir kishini mushukka ovqat bermasdan suv bermaganligi sababli o'lib qolgani uchun u odamni do'zaxiy bo'lish haqida hadis aytib yuribsanmi debdilar oyisha onamiz aytyaptilar oyishai siddiqani martabasini bilyapsizmi terga yetgan odamni ko'ryapsizmi shu gapni aytib yuribsanmi sen, yaptı, sen bir narsani bilib olgin alloh taoloni huzurida mo'minni qimmati shunchalikki mushukni deb uni do'zaxga solmaydi degan ekanlar allohu akbar shu hadis menga taskin beraveradi biz taqvodor bo'lolmayapmiz xudo aytganda bandalik qilolmayapmiz mo'minmiz alhamdulillah bir arobiydan sen o'zingni jannatga tushishing haqida hech o'ylab ko'rganmisan deyishgan ekan desa bu kishi aytgan ekanlar nima deyapsan men biron marotaba bu haqda shubha qilmaganman men albatta jannatga tushaman chunki men allohni bir deb bilganman men albatta allohga iymon keltirgan holatda unga yo'liqaman men albatta jannat bog'larida sayr qilaman men albatta jannat mevalarini yeyman albatta jannat suvlaridan ichaman albatta hurlar bilan yashayman dedi ey karimeki ashazonai g'ayb gabru tarso vazifa xo'rdore do'stonro kujokuni mahrum toki badushmaon nazardore ey saxovatli egam seni beminnat dasturxoningdan johudlar tarsolar yeb yotibdi sen o'zingni do'stlaringni tashlab qo'yarmidingki dushmanlaringga nazaring bor tushmanlar taqvo nima taqvo allohdan qo'rqib harom amal qilmaslik bu joyda aroq ichadigan odam bormi biz allohdan qo'rqqanimiz uchun aroq ichmaymiz o'g'ri yo'q bu yerda yetim bolalarni haqqini yeydigan odam yo'q bu yerda nimaga <imitimus> shunaqa qo'rqamiz xudodan taqvo abu hurayradan so'rashibdi taqvo nima desa bu kishi aytdilarki bir tikanlik <imitimus> joy bor sen shu joydan qanday o'tasan debdilar ehtiyot <imitimus> bo'laman oyog'imni bosmaslikka harakat qilaman yoki bir chekkadan o'taman yoki boshqa tomonga ketaman desa taqvo shu dedilar seni hayotingda harom narsa uchrab qolsa shunday o'tib ketgin boshqa tomondan hozir biz ba'zi bir yomon narsalar haqida sanab o'taylik shuni qilmanglar taqvodor bo'lasizlar odamlarni molini yemanglar davlatni faqiru kambag'al tabaqa uchun ajratgan narsalari bo'ladi hokimiyatni shularga ajratgan narsalari bo'ladi davlat va hokimiyatni o'rtasida kalamushlar bo'ladi shunaqa bo'lib qolmanglar yo'qmi bunaqa men yaqinda bir narsani eshitib hayron qoldim bundan on avl, deyip, adamlar adamlar bir o'n yil avval rossiyada shu voqea bo'ladi deb eshitgan edi shunaqa odamlar bormi odamlar bir joyga moshinasini qo'yib qo'ysa haligini rasmga olib bir joyga yuborib bunga jarima to'latib o'shandan pul yeydigan odamlar bo'ladimi shunaqa odamlar bormi birodarlar pul evaziga emas shunday hech narsani evazisiz chaqimchilik qilgan odam jannatga tushmaydi chaqimchilik qilib bola boqadigan odam bo'ladimi men shunaqa odamlar mobodo bizni gapimizni eshitib qolsa men shularga bir gapim bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar kim mo'min kishini ozorlanishi uchun yarim og'iz hissa qo'shsa qiyomat kuni uni yuziga allohni rahmatidan umidi yo'q deb yozib qo'yiladila xudo <türük> saqlasin <Nasıl? Nasıl? türük> hech qachon mo'min kishini zarariga guvoh bermanglar ver <türük> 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 hech qachon mo'min kishini ozorlanishi uchun sabab bo'lmanglar bu g'irt harom amal mana shu hozir men eslagan narsa harom narsa buni aytinglar qo'rqitinglar xudo saqlasin bundan qimor o'ynamanglar qimor o'ynashlik harom amal kartada qimor o'ynaysizmi boshqa narsada qimor o'ynaysizmi yana bir o'yin bor x bir balo degan voy birodarlar butga sig'inish qanday harom bo'lsa shunday harom butga sig'inasiz xudo saqlasin men bir oyatni eslayveraman surai baqarani boshlanishida alloh taolo aytadi shaytonir rojim adbillsillahi rohmanir rohim alif alifla bu kitob hech qayerida shubha bo'lmagan hammasi men tomonidan nozil bo'lgan kitob bunda shak shubha yo'q bu taqvodorlar uchun hidoyat deb turib alloh taolo taqvodorga uchta sifat beradi sanab turinglar siz bormisiz yo'qmisiz shu sifatda bil <laughs> u odamlar shundayki meni ko'rmaganlar menga ishonishadi sizlar ko'rmagansizlar allohni allohga ishonasizlar qanchalik ishonasiz allohdan kech desa kechasizmi undan ko'ra joningizdan kechasiz shundaymi to'g'rimi gapim siz allohdan kech degandan joningizdan kechib qo'ya qolasiz robbingizdan kechmaysiz shunchalik ishonasiz vaholanki ko'rmagansiz uni g'oyibga ishonadi deb shuni aytadi alloh mana shu odam men uchun taqvodor deydi